Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum aziz yurttaşlar, hurmatli tele tomoshabin dostlar, otalar sözü aqlning ko'zi ko'rsatuvining doimiy muxlislari. Sog' omonmisizlar? Mahalla telekanali orqali g'oyibona didorlashib turganimiz uchun Alloh taologa cheksiz shukronalar aytib, bugungi navbatdagi ko'rsatuvimizni boshlaymiz. Azizlar, hammamizga yaxshi ma'lumki, bugun oilam, bola-chaqam deb o'zga yurtlarda rizq qidirib yurgan yurtdoshlarimiz ko'p. Albatta, musofirchilik oson emas. Ana shu qiyinchiliklarga bardosh berib, yorug' yuz bilan vataniga, oilasi bag'riga qaytayotgan yurtdoshlarimizni ko'rganda quvonasan kishi. Ammo ming afsuski, oilasi farzandlarini unutib, nopok yo'llarga kirib ketayotganlari ham yo'q emas. Bugun sizlarning e'tiboringizga havola etmoqchi bo'layotgan voqeamizda ham aynan mana shunga yaqin holat tasvirlanadi. Azizlar, keling, voqeani avval birgalikda tomosha qilsak. Marhamat. Oyjon, qizim, ke. Oshxonadan choyingni qidirib o'tiribman. Bir pasta choy damlab keldingizmi? O'zim borib damlab kelardim. Choy damlash ish bo'libdimi? Bor. Akang bilan keningni aytib kelgan. Shu kelingiz mabodo boshingizga chiqazib olmadingizmi? Nima u kishiga alohida nonushta uchun taklifnoma berish kerakmi? Nima o'zlari bilmaydilar nonushta bo'lishini? Menga ber, men birinchi oldim. Ber, ber. Ana. Boshlandi. Ertalabdan boshlandi. Qara, nima to'polon? Oyi, shu keliningiz nonushta tayyorlamaganiga yarasha, hech bo'lmasa bolalariga qarasa bo'lardi, eplab o'tirsa bo'lardi shuni. Qara, ertalabdan o'zi shu yetmay turdi. Voy bor qizingga qaragin. Charchab ketdim, ikkalasini o'rtasiga tushirib. Qizingni olib chiq. Hali seni qoshqovog'inga qarayman, hali keningni qoshqovog'iga qarayman. Sojida, qizingizga qarasangiz bo'lmaydimi? Qizimga kun bermayapti. O'zi yoshi kichkina bo'lsa hamchi, o'ynashiga qo'ymaydi. Bir xotirjam emas-da qizim. Keni, baqirmay, ertalabdan quloqim karmas. O'zichi eringiz avlod ajdodiga o'xshirgan. Qazisan, qartasan, asl zotingga tortasan ekan. Ay, kelin poshsha, sekinroq. Keni, sizni qizingiz ham ono emas. Hop, mani qizim kichkina ekan. Nima uchun sizni qizingiz kun bermayapti? Nima uchun eshitmaydi? Gapiring. Keyin undan keyinchi? Ke qizim. Oyi. Yig'lama. Bolamni otasini avlodiga gapirmang. Avval qizingizni eplab oling. Yana nima qiling? Bilganingizni qiling. O'zichi shu uyga kelgim kelmaydi, ishdan chiqaman, hozir uyda nimadir bo'ladi deb o'ylayman. Janjal, tinchlik, xotirjamlik yo'q uyimizda. Bo'ldi qiling. Siz ham qizingiz ham jonimga tegib ketdingiz. Voy voy voy. Akangiz kelmasa boring. Marhamat, akam bilan alohida ijaraga uy olingda yashayavering. Chiqib keting. Voy, nimaga endi biz chiqib ketar ekanmiz? Men chiqib ketmayman-ku. Kelin. Aslida siz erga tegib qaytib kelgansiz. Bu uy egasi ham akangiz bo'ladilar. Demak, siz ijaraga chiqib ketishingiz kerak. Bo'ldi qiling. Bu ham bolam, u ham bolam. Oyijon, janjalni kim boshlaganini bilib turibsiz-ku? Ko'rib turibsiz-ku? Bas qiling, kelin. O'zi dadangiz yaxshi ish bo'lmaydi. Tushunarli. Demak, keliningiz gapini gap deb meni ijaraga chiqarib yubormoqchisiz, oyi? Mayli, chiqib ketaman. Agar sizlar rozi bo'lsanglar. Vijdoningizlar qiynalmasa. Bu ikkalasini tinchitsam, bu ikkala kattir bir-biridan tortishadi.
O'zlari boshlab turibdilar-ku, oyi. Janjalni oyjon ko'rib turib, men boshlamaganimni bilib turibsiz-ku? Janjal men boshladimmi? Biz jim o'tiruvdik, ichidan o'zingiz shang'illab kirib keldingiz. Xo'p, ayb mendami shunda? Menda emas-ku. Menga qarang, kelin boshsa, siz bu uyda kelinsiz. Bir pog'ona pastga tushing. Ha. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum dadajon. Malik. Nima bo'ldi? Ha? Ovozlaring. Keling. 7 mahallaga eshitilyapti. Bular emasmi? Ha? Dadasi, men charchadim. Bularni o'rtasiga tushib charchadim. Insofga kelmaydi bular. Assalomu alaykum aka. Va alaykum assalom. Nima janjal ertalabdan? Endi meni kelish olmayapsizlar? Aka, xotiningiz bilasizmi nima dedi? Men bilan qizimni alohida uy olib ijaraga chiqib ketinglar deb haydayapti. Voy, yolg'on gapiryaptilar. Men birinchi boshlamadim, o'zlari birinchi boshladilar. Deb bo'ldi. Ijaraga biz chiqib ketishimiz kerak ekan. Sochida sen ham kenay bilan kelishib yashasang bo'ladi-ku, ha? Boshqalarchi uch xonali uyda ikkita kelin tushirib tinch xotirjam yashashadi. Bizanikida har kuni janjal. Xotiningizni yonga oling, ko'proq oling. Ko'rib turibmiz qanaqa hurmat qilishini bizni. Dadasi, biror nima qilish kerak. Bu ikkalasi bir uyda yasha olmaydi. Mayin qo'llaring. Bo'lmasa sallani tinch yashashing uchun chet eliga borib ishlab kela qolay bo'lmasa. Ha? Voy. Shunda ma'qul bo'ladimi? O'g'lim, mana hozir hamma bor ishlab kelyapti, to'g'rimi? Yomon bo'lmayapti. Bor, sen ham ishlab kel bo'lmasa. Voy, nimaga o'g'lingizlarni jo'natasiz? U yerga borib u bukimga ilakishib qolsalar-chi? Oilamiz shunaqa qilib buzmoqchimisizlar? Bunaqa bo'lishga hech qachon yo'l qo'ymayman. Unaqada men borib ishlab kela qolay. Dada oya, sizlar qizimga qarab turinglar. Bu yerda tikuvchilik qilib baribir pul topa olmayapman. Bo'pti. Bo'lmasa gap bundoq. Bu haqida kechqurun gaplashamiz. Bu asalim nima bitadigan ishga o'xshamaydi. Bo'ldi. Yig'ishtir hammang. Dadasi choy ichmaysizmi? Bo'ldi. Ishkan quloqqa nima degan odam bo'lamiz? Ha? Sal bosvollaring o'zingni. Bo'ldi. Ha, onasi, nima bo'ldi? Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Assalomu alaykum. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha. Kel. O'tiringman, choy olib kelay. Yo, o'tir. Maslahat ish bor, o'tir. Tinchlikmi? Ha, tinchlik, tinchlik. Bugun kuni bilan oilamizga vaziyat haqida o'yladim. Nima qilsak to'g'ri bo'ladi? Ahvol qanaqa to'g'ri qilsa bo'ladi deb kechgacha o'ylab-o'ylab boshim qotib qoldi onasi. Men ham shuni aytaman-da dadasi. Bu masalani bir yo'li qilmasak bo'lmaydi. Bir qarorga keldim. Chet elga o'zim bormoqchiman. Voy. Sizni? Nu bo'pti. Baribir yana bitta uy sotib olishimiz kerak-ku. Hali xudo xolasa sochingizni nasib qilsa yana bir joy chiqib qolsa uzatib yuboramiz. Anu kelinning baribir biz bilan birga yashash qiyinroq bo'ladi. O'shaning uchun o'zimiz sotib olgan alohida uyda ikkalamiz mazza qilib yashaymiz onasi nimasi yomon? Gapingiz to'g'ri, lekin hayron bo'lib qoldim dadasi. Qayerga bormoqchisiz? Bolgariyaga. U yerda haligi bilasan o'zi yaxshi bir yermaydi, men ko'rman. Santexnik ham qo'limdan keladi. Keyinchi Bolgariyada mana shu santexnik montyorlarga yaxshi haq to'lashar ekan onasi. Yo'q, siz bir joyga borib qolganda. Nima, evlomaysiz demoqchimisan? Yo'q, eplashga-ku eplaysiz. Dadasi ko'zim yetadi, lekin chetga chiqib ketish
Qanday bo'larkin dadasi? Juda ham meni qaraga chiqarib qo'yaman. Men hali yoshman, Xudoga shukr. Lekin bar ketganman mana uyda erkak kishi bor. Sanjar bu ro'zg'orga qarab turadi. Nima deysan? Xo'p. Dadasi kim oldiga borasiz? Hali mahallamizdagi bir ukamiz bor-ku, Ergash boy degan. O'shani oldiga boramiz. Ergash bilan ancha yildan beri akulka deymiz. Ham kasbimiz bir-birimizda yaxshilik ko'rganmiz faqat. Bugun qo'ng'iroq qilib ochiqni aytdim. Aka bemalol uchib kelavering, o'zim yordam beraman, qo'llab-qo'l to'layman deb meni ishontirdi oyijonisi. Demak, kechiz aniq bo'pti-da. Bunchalik tez ketib qolasiz deb o'ylamagandim dadasi. Monasi. Endi shunaqa qilmasam bo'lmaydi. Ha. Men yo'rim pul berdi yig'asan. Bolalarim ro'zg'ori amallab turar. Bir yil ishlayman, qaytaman. Nima dedi? Xo'p. Bo'lmasam-chi dadasi. Bugun kechki ovqatda mana shu gaplarni hammasini bolalarga aytaylik. Hova turam, onajon, sal ko'rasan. Hammasi yaxshi bo'ladi, xudo xolasa, xo'p. Bo'lman, yechim chiqyapti. Bo'pti. Qani bolalarim ovqatga duo qilamiz. Ilohim, Parvardigora. Yedirding, ichirding, mamnun qilding, tinchlik, xotirjamlik ber. Alloh taolo hamma bolalarimizni baxtini bersin, iymonimizni butun qilsin. Alloh akbar, aytganingizga shukr. Endi bolalarim asosiy maqsadga o'taman. Sizlarga aytdim kechqurun gaplashamiz, hal qilamiz deb. Tinchlikmi dada? Men o'zim chet elga borib ishlashga ahd qildim. Bulgariyaga. Chunki Bulgariyada boshqa joyga nisbatan ko'proq haq to'lashar ekan. Dada, nimaga endi siz? Men yoki akam borsak bo'lmaydimi? Kening, akam ketishni istamayapti. Shuning uchun men o'zim ketishga rozi bo'ldim. Dada, mahallaki odamlar nima deydi? O'g'li qolib otasi mardikorchilikka ketibdi demaydimi? Undan ko'ra Sojida yoki men ketsam bo'lmaydimi? Sojida bilan meni ishga jo'natding deyapsizlar. Kechirasizlar-u qizlarim. Chet elga bor ishlash emas, ayolning ishi. Ayol kishi qiz bola uyini ro'zg'orga butqib o'tirish kerak, bolalarga tarbiya berish kerak. Mayli kuyo dadajon, biroziz qiynalib qolmaysizmi? Xullas, bolalarim boshga tushganini ko'z ko'radi. Dada, men ham siz bilan birga ketsamchi? Qizim, men bu xususda fikrimni aytib bo'ldim. Bolalarim, sizlardan bitta iltimosim bor. Xo'p, gapiring dada. Iltimosim shuki, bir-birlaringizga aql bo'lib, onangizning gapini ikki qilmanglaring. Men onam bilan bir umr halol yashadim. Sizlarga halol non yedirdim. Shuning uchun iltimos qilaman sizlardan. Bolalaringni o'rtasiga tushib, bir-biringni ranjitmalaring. Dada, xavotir olmang, hammasi yaxshi bo'ladi. Xudo xolisa. Xavotir olmang, yaxshi bo'ladi. Alo, onasi? Vaalaykum assalom, rahmat, yaxshi yetib keldim. Xavotir olmagin, Ergash o'zi kutib oldi. Hozir uni uyida biz. Menga qara, o'zingiz yaxshi o'tiribsizlarmi? Onajonisi mendan xavotir olmagin, tushundingmi? Xudo xolisa Ergash gapi bo'yicha ertadan ishga tushib ketsam kerak, ha? Bo'pti, bo'pti. Mendan xavotir olmang, yaqinlarga salom aytib qo'ygin. Yana vaqt topsam, xudo xolisa aloqaga chiqaman. Xo'p. Bo'pti, ko'rishguncha. Mana ukam, keningimdan gaplashib oldim. Ko'nglim ancha xotirjam bo'ldi. Qani endi o'zingdan gapir. Nima gaplar? Ovoram bor, xush kelibsiz. Rahmat. Kelganingiz rosa yaxshi bo'ldi. Mahalladagilarni sog'inib, o'zimizni odamlarni sog'inib, voy, qancha qiyinligini bilmaysiz-da. Tushunaman ukam. Endi vatandan uzoqda yashash
Oson emas. Endi mana bilasan, nima sababdan kelganimni o'zing yaxshi bilasan. Hamma sharoit senga tushuntirganman, boshqa ilojim yo'q edi, nima qilay? Ayo, xush kelibsiz, ilojini topamiz. Endi hujjatlar masalasini gaplashsak. Endi bu begona yurtda hujjatlarni joy-joyiga qo'yib yurmasa bo'lmaydi. O'shanga azmuncha mablag' masalasi kerak bo'ladi. Endi u ham kichkina pul emasdi. Tushunmadim men. Seni gapingga ishonib o'zim yordam beraman degan uchun shunday kelurdim-ku aka. Aka bo'ldi, yordam beraman. Pulda muammo yo'q. Hozir azgina muammo chiqib turgani men turgan joyimizni egasi chiqlaring deydi. Endi bu yerda ham ko'pchilik turardik. Ham men dedi, men bu yerda remont qilaman. Chiqlaring, o'zlaringga uy toplaring dedi. Biz endi kelinimiz bilan o'zimizga bir xonali uy topdik. Endi sizni ham o'yladim, bir ikki xonali bo'lsa, birga bo'lsangiz dedim. Endi buni ilojisi bo'lmayapti. Xo'sh, unda nima qilamiz? Aka, bitta uy bor. Lekin u uyga egasi yolg'iz ayol. Yo'q, endi mayli-ku. Endi bu begona ayol, begona erkak bilan bir uyda yasha olarmikan? Nima deb o'ylaysan? Siz endi rozi bo'lsangiz, endi u rozi bo'lsa kerak, u ijaraga qo'yaman deyapti-ku. Ismi Mariya. Bu turganingiz mayli, u ham rozi bo'lgani mayli-ku. Ertaga yana hali begona ayol bilan bitta uyda bo'lib, sal shayton o'rtaga tushib qolmasa deyman-da, aka. Endi ukam, hali xudo xolasi jinni qo'yini kallasini yemaganmiz. Ha, xudoga shukr, o'zimga pishib puxtaman. Nega mangacha begona ayolni umuman kerak yo'q. Tushuntira oldim? Oldim, bo'ldi, tushundim. Nima qilding bo'lmasam? Choydan ichi. Yo, choy mayli. Bo'ldi, turamiz, boramiz, ketdik. Bir xublan qo'playlik. Chuva. Xo'p. Boshla. Ketdik, kerak. Oyijon, bugun nima ovqat pishirib bering? Kelin poshsha. Ovqatni o'zim qilib qo'yganman. Siz bolalarga qarang. Xo'pmi? Qizim. Sen chiqib ovqat suzish harakat qilgan, xo'pmi? Xo'p, oyijon. Bo'ldi, ovqatlanamiz. Bora qolinglar. Oyijon, ishdan qaytayotganimda hozir Sojidaxonni turmush o'rtoqlarini ko'rib qolgandim. Ko'chamizni boshda turgan ekanlar. Tavba. Nima kerak ekan unga? Yo, qizini ko'rishga keldim ekan. Bolalarga shirinlik olaman deb ko'chamizni boshidagi do'konga kirgandim. Qarasam, ro'para-ro'para kelib qoldik. Quyuq suyuq salomalik qilib so'rashdi, xuddi hech narsa bo'lmaganday. Sojida bilan yarashaman, menga yordam bering deb iltimos qildilar. Voy tavba. A u Sojidadan keyin uylangan u. Ajrashib ketganiga yaqinda 3 yildan oshadi. Endi yarashib nima qilar ekan? Yo. Sojida endi u bilan hech qachon yarashmaydi. Men ham shuni aytdim. Ko'midilar dedim. Uyalayotgan ekanlar, Sojida bilan gaplasha olmas ekanlar. Shunga siz bilan gaplashib ko'rmoqchi ekanlar. Nima deysiz? Xo'p deysizmi, yo'q deysizmi? Lekin yuzlardan pushaymon bo'lganini bilin turdi. Boshqa ayol bilan yashab, a? Endi meni qizim bilan yarashaman deshga. Bet qanday ochadi uni? Tavba qildim-ey. Bilmasam, oyijon, endi mendan iltimos qilib so'radi-da. Men ham hech narsa demadim. Shunchaki nima voqea bo'lganini sizga aytdim, qo'ydim. Bolalar ovqatlansin. Men ham chiqaman hozir. Xo'p. Tavba. Qani. Ilohim, tinchli, tansiqatli, xotirjamlik bersin. Alloh akbar. Qalay ukajonim? Yaxshi yuribsanmi? Salomatlik yaxshimi? Ishlaring yaxshimi?
Yaxşı. Gəpir, nə gəplər? Hamısı yaxşı, hamısı joyda. Bu yengi uyluğa o'rganib qoldingizmi? Albatta o'rganib qoldim. Xuddi o'zimni uyimda emas, aqlib yayrab, yashnab yuribman. Undan keyin Mariyachi zo'r ayol ekan. Haligi kiyimlarim vaqtida yuvilgan, dazmollangan, o'qildanim vaqtida pishgan. Endi ukam, mana shu sharoitlar uchun albatta senga rahmat deyman, baraka top, boringa shukr. Salomat bo'ling. Hamma narsa o'z me'yorida bo'lishi kerak. Yaxshi ayol ekan deb tag'in o'zingizga erk berib yubormang. Kelgan begona ayol bilan o'ralashib boshingiz aylanib qolmasin. Men qara ukam. Nimalar deyapsan? Men hali es qushim yegan joyim yo'q. Undan keyin bosh aylanish yoshidan o'tib ketganman. Ishqilib ehtiyot bo'lsangiz bo'ldi. Rahmat, rahmat. O'g'lim uyimizni oldi-di. Supermarketda sizi ko'rgan ekan, xarajatlarni qo'yganlar bir aroq pivolarni ham olibdilar, ko'pgina degandek bo'ldi. A, o'g'ling O'zbekistonda emasmidi? Ha, yo'q, ozgina ishlab oradi, shuning uchun chaqirib oldim. Endi agar hali gapga qaytsak, o'sha Mariyani qizi bilan kuyovi keluvdi. Shunga Mariyaxon iltimos qilib shu do'konga chiqib, meni shu yerga olib keling degani uchun yo'q deya olmadim, o'shanga chiqib keldim-da. Endi Musopir yurtga menga ishonib kelgansiz. Shu sababdan endi surishtirib tursam, xafa bo'lmaysiz. Endi hali oila, uydagilarning oldida javobgarchiligim bor. Yo, bo'lmasa boshqa kvartira topib bering. Yo, yo, uka. Birinchidan xafa emasman. Ikkinchidan boshqa ijara uyga o'tmoqchimasman. Menga mana shu yerda o'zi yoqadi, zo'r. Boshqa joy kerak emas. Xabaring bor bolam. Anchadan beri Sojidaning eri yarashmoqchi. U Sojidaga ko'p azob berdi-ku oyi. To'ydan keyin bir tayinli joyda ishlamadi ham. Uning ustiga qizligi suyagi yo'q. Gapirma. Mas'uliyatsiz odam. Ertaga yana shu ishni takrorlasa-chi? Keyin nima bo'ladi, oyi? Ochig'ini aytsam-chi, bolam. O'zim ham boshim qotib qoldi. Bitta to'xtamda to'xtolmayapman. Xullas, oyi, Sojida nima desa shu. Men hech narsa deya olmayman. To'g'ri aytyapsan, bolam. Bu masalada sening o'zi bitta qarorga kelish kerak. Bo'lmasa men dadang bilan mana shu masalada bir gaplashib ko'ray, o'g'lim. Ой, тоба. Бу ким болды, бала? А вы кто? Кто я? Я совещательница. Бошқа кетип қалдыңбы? Йоқ, кимдир хазлашды шекилле биз билан. Бу хазлмас, бала. Өзидәдә үзгәрәп калганны сезеп йөрдем. Oxirgi paytlar o'zi qo'ng'iroq ham qilmay qo'yuvdi. Yo'q, unaqa demang, oyi. Bu kimdir hazillashdi bizlar bilan hozir. Dadam yaxshi bilasiz-ku, oyi, unaqa odam emas dadam. Ishxonalardan kimdir gaplashdi shekilli bizlar bilan hozir. Yo'q, bola. Bu yerda bir gap bor. Ay. Menga qara. Meni qon bosimim oshdi shekilli. Bor chiq. Narixonada stol ustida dorim bor, olib chiq. Bo'ldi, oyi, asabingizni buzmang. Hozir olib chiqaman. Hozir. Oyjon, ancha yaxshi bo'lib qoldingizmi? Nima bo'ldi sizga o'zi? Bola. Nima bo'lardi? Qon bosimim ko'tarilibdi. Akang qo'rqib ketib, vahima qilib, tez yordam chaqiribdi. Bitta ukol qildi. Xo'sh. Bo'ldi, yaxshi joyida. Yaxshi deyishdimi? O'zi nimaga qon bosmingiz ko'tarildi, oyi? Qon bosimlarining ko'tarilishiga sen ham hissang bor. Aka?
Meni nimaga aybdor qilasiz? Men nimaga xissam bo'lar ekan? Endigina uyga kelgan bo'lsam, endi kiyim almashtirib olmoqlarga chiqdim. Seni necha oydan beri sobiq ering ko'chamizda gir aylangani aylangan. Qaynanangni ham yubordi. Sen bilan yarashmoqchi ekan. Otam bilan shuni maslahat qilay deb dadamga telefon qiluvdilar. Keyinchi go'shakni bir ayol oldi. Men birga yashayman dedi. Aka ayol? Ha. Dadam bilan birga yashar ekanmi? Ha. Voy toba. Qanaqa ayol ekan? Kim ekan o'zi u? Men ham qayerdan bilay? Men gaplashdim o'zi. Ey. Bo'ldi bas qilinglar. Biz o'zimiz dadang bilan kelishib o'ramiz. Alo, Gulbahor. Ha, yaxshi o'tiribsizlarmi? Qo'ng'iroq qilgan ekansan. Ha, bir maslahatli ish bor edi. Telefoningizni bir ayol ko'tardi. Men birga yashayman dedi. Onasi qiziqsan, ey. Bu yerda ayollar shunaqa. Hazilkash. Hamma gap ish olib ketaveradimi? Yo'q dedasi, meni aldamang. U ayol hazillashgani yo'q. Aksincha, o'ziga ishonch bilan gapirdi-ku. Xo'p, yaxshi. Uydan ketganimga qancha bo'ldi? 1 yilga yaqinlashib qoldi, shundaymi? Ha. 1 yilga yaqin bo'lib qoldi. Bu savolni o'sha ayolga nima aloqasi bor? 1 yildan beri ovqatni kim qilyapti? Kimlarni kim dazmonlayapti? Biror marta mendan so'radingmi? Yo'q, so'ramadim. Senga faqat mana shu pul jo'natib tursam bo'ldi. Yo'q aman. O'zi yoqmayman, to'g'rimi? Dadasi, nimalar deyapsiz? Voy tovba, hamma o'zingizni o'zingiz eplab yuribsiz deb o'ylanmanda. Ha, barakalla. Meni faqat senlarga. Pulim kerak, o'zim kerak emasman. Nima qilib bo'lsa ham, shu uydagi muammoni hal qilsalaring bo'ldi. Men bu yerda azob chekkanim musofirchilikda. Sanlarni qiziqtirmaydi. Bir tilli ishlaring yo'q. Sanlarni oldingda umuman qadrim yo'q ekan, shuni tushundim. Menga qarang, baraka top ko'r. Axir farzandlarimiz uchun ishlayapsiz-ku. Yo, men ularni orqamda ergashtirib kelganmanmi? Ha, hammasi o'zingizning bolalaringiz. Shu bolalarim uchun ham begona yurtlarda yuribman. Sen aldashsam yeman. Ochig'ini aytaman. Men bir ayol bilan birga yashayapman. Men onasi. Endi o'zim uchun yashamoqchiman. Tushunyapsanmi? Mariya menga juda ham mehribon. U bilan hayotim juda ham yaxshi o'tyapti. Mazza qilamiz, shahar aylanamiz, tomosha qilamiz, dam olamiz. Nimalar deyapsiz dadasi? Kap-katta odam shu gaplarni aytishga uyalmaysizmi? Senga o'xshab bolalarga hali u kerak, hali bu kerak, hali yaqqa buyoqqa borish kerak deb boshimni qotirmaydi. Mayli. O'zingiz xohlagan odam bilan yashayvering. Lekin bir kim mas bir kun shunaqa pushoymon bo'lasiz, unda lekin kech bo'ladi. Hech qachon pushoymon bo'lmayman. Pushoymon bo'lgan taqdirimda ham sani oldinga bosh egib bormayman. Gap tamom. Asabim bizgani qoldi-ya. Shunaqa qilaman. Haqqim bor. Mana berishim kerak-ku. To'g'ri. Mariya. Bormisiz? Tinchmisiz? Rahmat. O'zing yaxshimisan, uka? Bolalaring yaxshimi? Salomatlik yaxshimi? Hamma yaxshi. O'zingiz tinchmisiz? Nima ishlarni boshlab yuribsiz? Nimani boshlamayman? O'zingizni bilmaslikka olmang. Xotiningizga qaytib O'zbekistonga bormayman. Bo'ldi, o'zim uchun yashayman debsiz-u? Sen darro qayoqdan eshitding? Yoki senga shikoyat qildimi? Ha, menga emas. Keliningizga ovozli qilib telegramdan tashabdi. O'sha eshitirdi. Xo'sh. Nima bo'lib shunday degan bo'lsam? Men o'zim uchun yashayman degan so'z. Yomonmi? Bemalol aytoring. Lekin xotiningizga rostini aytdingiz. Mariya bilan munosabatlaringizni hammasini sir saqlagandingiz. Hattoki men bilmagan edim. Nima keragi bor edi ularga aytib?
Qaysi kunidir Gulbahor qo'ng'iroq qilgan. Telefonni Mariya ko'targan. Mariyam rostini aytib qo'yibdi, birga yashayapmiz deb. Bor gap shu. Birga ishlagan ayollar hazillashyapti dedim. Yo'q, Gulbahor bu gapimga ishonmadi. Keyin rostini aytishga majbur bo'ldim. Nima qiling? Kenaylar mazalar qochgan ekan. Chiqsi yo'q, oyoqqa turib ketadi. Asta-sekinlik bilan mansiz yashashga ko'nikadi. Ayonda bolalar bor har qalay, ko'chada qolmaydi. Bunaqa demang. U bolalaringiz onasi. Bolalar mali o'z yo'liga yo'lini topar. Lekin qaraganda bu bir-biriga suyanchi bo'lib yashash kerak emasmi? Endi ochig'ini aytsam, ukamaga qara. Men u yoqdagi hayotdan zerikdim. Mana oilamga, bolalarimga, ayolimga qancha pul kerak bo'lsa jo'natdim. To'g'rimi? Mana uyli joyli ham bo'lishdi. Kreditga kerak bo'lsa pulni ham to'lab turishdi. Bundan inson o'zi ham harakat qilish kerak-ku, to'g'rimi? Bitta otaga tashab qo'yish kerak emas, to'g'rimi? Bolalaringiz ham, xotiningiz ham mendan juda ham xafa bo'lsa kerak. Axir sizni men chaqirtirgan edim-ku. Qo'y ulkan, bo'lsam bu yoqdan xavotir olmagin. Hali ko'rsa hammasi yo'liga tushib ketadi. Ha, undan tashqari hali shanba yakshanba kunlari ish bor degan eding, bormi shu ish yo'qmi? Ish bor, ish topiladi, ish ko'p. Yaxshi. Unda qachon boramiz? Ha, shu ertadan endi harakat qilamiz-da. Bo'pti. Kelishdikmi? Tinchlik xotirjamlik. Xo'p. Dada ikki oydan keyin kelar ekan. Ammo biz bilan yashashga emas. Aksincha, men bilan nikohini bekor qilib, yana qaytib ketar ekan. Oyi, rostdanmi? Nahotki dadam siz bilan nikohlarini bekor qilsalar. Shu yoshda ya? Dadam xuddi shunaqa dedilar. Xullas, biz bilan yashash bizning muammolarimizdan charchab ketibdi. U yoqda o'zlar bilan birga yashayotgan ayol bilan hayotlari juda go'zal, juda chiroyli ekan. Oyjon, yaxshi ish bo'lmadi. Qarindoshlar, yaqinlar ishsa, nima deysharkini? Hech narsa demaydi. Ular bizni to'g'ri tushunishadi. Dadamni qilmishlari uchun biz javob bermaymiz-ku. O'zlar javob beradilar. Oyjon, akam to'g'ri aytibdilar. Odamlar sizning ustingizdan kulishmaydi. Kulishsa ana, dadam ustidan kulishadi. Endi bu olingan uylarni to'lovlarini vaqtida to'lashimiz kerak. Men ham bekor o'tirmayman. Oyjon, qo'ysizchi. Siz necha yildan beri ishlamagansiz? Bu yoshingizda hozir ish topilishi ham muammo. Xo'p, menda bir reja bor. Xo'sh. Men bu uyimiz oldida ochilgan yangi do'konga uyda pishiriqlar pishirib olib chiqaman. Yaxshi fikr. Men ham ishdan bo'sh vaqtlarimda sizga yordam berib turaman. Ishimiz yaxshi bo'lib ketadi. Men asosiy ishimdan tashqari yana bitta ish oldim. Yangi qurilayotgan 7 qavatli bino bor-ku. O'shanga elektr tarmoqlari o'tkazish kerak ekan. Voy bola. Harna daromadimiz ko'payadi-da, to'g'rimi? Hech xavotir olmang. Yangi uyni pulini o'zimiz ishlab topib beramiz. Ilohim, niyatingga yetgan bo'lam. Haligi Oyjon, men sizlarga bir gap aytmoqchiman. Xullas, men kuyovingiz bilan yarashmoqchiman. Nimaga endi birdaniga bu qarorga keldingiz? Xudo xola necha marta keldi. Ering ham shu atrofda sang'ib yurdi, ko'nmading. Endi qanaqa qilib birdaniga bu qarorga kelding? Necha marta oldimizga keldilar kuyovingiz. Ko'krigidan aytardim, yaxshi gap bermadim. Baribir ketmadilar. Qancha haydadik, lekin biz bilan qoldilar. Undan tashqari sohiba ham otasiz o'smasin deyman. Xullas, ruxsat bersanglar, bugun kiyimlarimizni yig'ishtirib, ertaga ertalab qizim bilan ketmoqchimiz. Bu seni qaroring, qizim.
Alo. Ergeç amaki, siz mi? Yaxşı mısınız? Rahmat ziyan, o'zingiz yaxshimisizlar? Charchamasdan ishlab yuribsizlarmi? O'g'lim, sen erkaksan. O'zingni qo'lga ol. Nimaga bo'zi, amaki? Yo, dadamga biror narsa bo'ldimi? Dadang qo'shimcha ishga chiqqan paytda ehtiyotsizlik qilib, yangi qurilayotgan uyni 5-chi qavatidan yiqilgan. Nima deyapsiz, amaki? Ha, bolam falokat oyoq ostida deyishadi. Amaki, dadam qayerdalar? Kasalxonadami? Ahvollari yaxshimi? Kasalxonada. Hozir ahvoli yaxshi. Ammo nima, ammo amaki, ochiqroq gapirsangizchi? O'tgan kuni otaning o'ziga kelishini soatlab kutdim. Xudoga shukr, yaqinda ko'zini ochdi. Uni oldidan chiqib, senga qo'ng'iroq qilaman. Amaki, men nima qilay? Boraymi? Dadang bilan maslahatlashib, senga nima qilish kerakligini aytaman. Xo'p, xo'p. Nima qilay? Onamga bu haqida aytaymi? Menimcha aytishing kerak. Faqat vahima qilmasdan ehtiyotli bilan tushuntirib ayt, bola. Bir marta ham xabar olishga kelgani yo'q. O'zim telefon qilib, falokat yuz bergani haqida aytsam, xo'sh, nima qilay? Menga nogironlik keragi yo'q. Bir ilojini topib, uyiga jo'natib yuboringlar. Men unga qarab, vaqtimni o'tkazmayman dedi. Ha, albatta. Unga dadam emas, dadamni ishlab topgan pullari kerak, buni hamma ham bilardi. Mayli. Sanjar xafa bo'lma. Sen onangga ayt. Kegira yana qo'ng'iroqlashamiz. Bo'pti, yaxshi o'tiringlar. Mayli, mayli amaki. Rahmat. Dadasi. Azgina suv ichasizmi? Dadasi, biror nima deng. Oyijonisi. Dada. Dadajon, sizga nima bo'ldi? Gapirsangizchi. Jon, dadajon. Bolalarim. Dadasi, bizni qo'rqitmang. Bolalarim. Bu gunohkor otangni gunohidan o'tinglar, bolalarim. Gunohkor bandani Xudoyim bo'lsin kechir. Dada, qo'ying, siqilmang. Tuzalib ketasiz. Eng zo'r doktorlarga ko'rsatamiz sizni, dada, qo'ying. Shayton gapiga kirdim. Mayli, mayli, dada. Mayli. Pushaymonman, pushaymonman. Go'r so'qdi yo'lingni kechir. Tavba qildim. Tavba qildim, Xudoyim. Tavba qildim. O'zing bolalarimni adashtirmagin, Parvardigor. Bo'ldi, dadasi. Gunohlarimni kechir, adashdim, xato qildim. Xato qildim. Xudoyim, gunohlarimni kechir. Kechir, Xudoyim. Mana namoyish etilgan achchiq hayotiy voqea asosida ko'rdikki, so'nggi pushaymondan hech bir naf yo'q. Yana bir haqiqat shuki, inson hayot tashvishlaridan ezilib ketsa-da, undan qochmasdan, aksincha o'z vaqtida yechim qidirishga intilishi lozim. Eng muhimi, azizlar, har birimiz oila muqaddas dargohligini unutmay, unga xiyonat qilmay yashasak, bu eng oliy insoniy fazilatimiz bo'ladi.
oilalarimizga tinchlik, xotirjamlik, fayz va barakot tilagan holda siz azizlar bilan keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayrlashamiz. Sog' omon bo'linglar.